Barchaga salom, obunachilar, sizlar bilan men Azyak. Obunachilar, bugun yangi va nihoyat yangi video chiqdi. Bu qisqa video bo'ladi, uzr, obunachilar. Xullas, meni maktab boraman, xullas, ishlarim ko'p, shuning uchun video juda ko'pdan keyin chiqishi mumkin. Obunachilar, men sizga GMP serverini o'ynashimni ko'rsataman. Yo'q, oddiy ko'rsataman-da GMP serverini. Obunachilar, bu juda zo'r, sizlarga ham maslahat beraman. Bu juda zo'r server. gmp.ru. Ana, men 44 ta odam o'ldirganman va cheaterman. Okay, obunachilar, ortiqcha ovozga e'tibor bermang. Mana, ё-моё. Bu yerda odam bor. Nima, bu yoqqa yaramas. PvPga chiqib ketdi bu iflos. O'ldi bu. Nima, anada odam bor deb ko'rsatyapti. Ha. Obunachilar, mana shu edi bugungi обзор imiz. Hali ko'proq обзор bo'ladi. Kanalimga obuna bo'lib qo'ying, videoga like bosib qo'ying. Hammaga xayr, obunachilar. Men sizlar bilan Azyak bo'ldim. Uzr, juda qisqa video bo'ldi. Hamma mayli. Qotmay ishladi-ku.